Алло. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan jang'a? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, o'shbaymisan? Nima? E, kimsan emasam? Kim kerak sizga? E, jang'a mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi tarat qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan, bu bilmasang bu nomerga. E, sen uni ham olmay so'kinayapsan. Kamdan kim Ko'tingga deysiz? Qo'tag'im, men endi tarat olay turdim mana shu, endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanimmi man, tushundingmi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? Yo'q, o'zingga sikkayman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Acha? E, unayini olma. Qo'tag'im shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib, hozir kampirni sikib endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? E, kamdan sen telefon qilyapsan, uni olmay chiqaraman sen. Jang'a chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi mana ko'takashga. Kim qayerda nomerlar? 100 E, so'kinmay gapir, e, so'kinmay gapir, uni olmay chiqaraman sen kamdan. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billah, kamdan telefon qilganim yo'qmi? Yo'q, sen xafa bo'lma bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni O'rishboyning nevarasimi deyapman sen. Kallangga qutoq bila. Yoshingga sikay. Ha, qo'tag'an qilib chiqqan bo'lsa bir supuga savol qilsin menga. Nima uchun telefon qilasan menga? Men kelamadim sana telefonda gaplashgan. Sen kim bo'lmasin, gamdan. Inani nomiga o'xshasa nima bitta bundaqa nomer bitta menda bormi qilishga? Qilib yotibdi-ku, har joyda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. E, sen yipamisan, sen nima deyapsan, og'zingga qutoq. Sen oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman aka, qiziqmi? 70 boy? E, 120 bo'y, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70 da tug'ilganmisan sen nima? E, so'kinmay gapir, bobang olmay chiqaraman sen gamdan sho'rva. Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga? Men endi tarat olib yotgandim. E, telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang sen. Voy billah. Men Mana senga kelarmidim men 1 soat 2 soat gaplashib san. E, yipamisan, ha? E, man sen qancha telefon Bunaga qilganim yo'q. qarab ko'zingga qarab telefon qil-da bolam. E, ko'tmisan, nima sen? Yo'q, Muhammad.